beri otgan umumiy hisobda 7 ta universitetda o'qigan. Men o'ylashimcha yeyish kerak endi buni. Muzey buzeyga olib kirib qo'yingiz, butun muzeylar ko'paytan. Yo'q, madaniyatga to'g'ri keladi. Yo'q, madaniyatga to'g'ri keladi. Boshqa ham yurtimiz kelib qozonni tepdi, olov o'chiraman deb, yonidagi taxta yonib ketdi shu bilan. Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan aziz muxlislar. O'zbekistonlik Food loyihasining navbatdagi efirini siz tomosha qilyapsiz, ko'ryapsiz va bugun ham biz chet elda juda katta muvaffaqiyatlarga, katta natijalarga erishgan bizni hamyurtlarimiz, aziz vatandoshlarimiz bilan birgalikda ko'rishgan holda, ular bilan biz o'zimizni milliy taomlarni tayyorlashni va shu taomlar tayyorlanish jarayonida qanday qilib bizni vatandoshlarimiz mana shunday dunyoning eng qudratli davlatlariga kelib qolganliklari va umuman ularni tarixi bilan tanishamiz va bugun esa Germaniyada kutib, Germaniyada o'zlarini faoliyatlarini yuritayotgan bizni yosh vatandoshimiz bugun bizni O'zbekistonlik Food loyihasining mehmoni Dilshodbek Umirov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushmas qilasiz. Rahmat. O'z. Yaxshi keldingiz. Xudoga shukr. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar. Siz bizga ham xush kelibsiz, bizga keldingiz. Endi mehmon bo'lib kelib. Qanday sizning shotingiz? Rahmat, xudoga shukr, o'z yaxshimiz. Nima qilib yursiz o'zi bitlada endi Germaniyada? Ishlab yuribmiz-a, o'qiganmiz. O'qishga kelib, o'qish bitirib, hozir shu yashaydigan joyimiz Frankfurtda. Maza-maza sizlarga maza. Shunaqa desa ham bo'ladi. Buni orqasida baribir ancha-muncha mashaqqatlar bor, to'g'rimi? Ancha-muncha mehnatlar bor. Xo'sh, Frankfurtda nima qildingiz? O'qidingizmi yoki to'g'ri ishga keldingizmi? Men birinchi o'zi o'qishni Samarqand chet tillari institutida boshlaganman. Germanistika yo'nalishida. Samarqanddagi joylashgan. Samarqandda o'qiganman. Nemis tilini o'rgangandan keyin Germaniyaga kelaman deb Erfurt degan shahrida iqtisodiyot yo'nalishiga kelib topshirganman. Demak, siz nemis tilini o'rgangansiz birinchi yoki ingliz tilini? Yo'q, nemis tilida kelganman. Bu yerda shunaqangi bir ligota bor ekan, mana eshitishim bo'yicha, ya'ni agar nemis tilini bilsa, bu yerda o'qish bepul bo'ladi, to'g'ri? O'zi umuman davlat universitetlarida xoh u ingliz tilida yo nemis tilida bo'ladi va bir xil joylarda rus tilida ham o'qisa bo'ladi. Tekin, o'sha tekin deganda ham siz o'qishga aytinglar o'sha badalini kichkinagina badal semestriga to'lanadi. Bu 300 eurodan 500 eurogacha, hatto 200 eurodan ham bor shunaqa universitetlar. No, i prinsipi tekin hisoblanadi. Umumiy aytganda, ikki tilni mukammal bilish kerak. Ha, o'sha tilni darajasi qanaqa bo'lishi kerak? Bitta misol uchun bir etaplari bor-ku o'zi. Nemis tilida masalan, ingliz tilida IELTS da hisoblansa, bu yerda ham xuddi shunaqa IELTS hisoblanadi. A, nemis tilida o'zini ball sistemasi deydigan bo'lsak, A1 dan C2 gacha bor. O'sha A1, A2, B1, B2, C1, C2. Siz qaysi darajada kelgansiz o'qishga? Men o'zim boshida kelganimda B2 bilan kelganman. Shu eng o'rta daraja. Bu o'rtada shu yetarlicha. U ham hamma universitetga yetmasdi. U shu tanlab kichkinasiga topshirganmiz. Lekin kelgandan keyin tilni o'rganib ko'tarib olganmiz. Ya gap keldim shotga. Xo'sh, ovqat qilishga qanaqasiz? Pishirib yuramiz, o'zimiz ham osh qozon qoplar qilganmiz. Keling, bo'lmasa bugun biz siz bilan birgalikda qozon kabob tayyorlasak. Bo'ldi. O'choqda pishirganmisiz? Pishirganman. Bo'ldi. Keling, bo'lmasa sekin mana kartoshkadan boshlaymiz. Nemetskiy kartoshkalardan va o'zbekskiy pichoqlarda. Xo'sh, keldingiz o'qishga. Xo'sh, o'qish necha yil bo'ldi endi? Germaniyada o'qish 3 yil davom etadi, bakalavr. Bizda 4 yil bo'lsa. No, lekin bu yerda universitetga kirish uchun maktabida 12 yil o'qigan bo'lishi kerak. Qanaqa maktab? Bular o'zini maktabida o'sha abitur deyiladi nemis tilida. 12 yil va bir xillari daj 13 yil davom etadi. Maktabida bitirganingizdan keyin o'qishga topshirasiz 3 yil bakalavr, keyin shu 2 yil magistratura. Magistraturani ham bitirgansiz. Magistraturani hozir mana o'qiyapman, zavodchilikda. Xudo xolasa shu yilga oxiriga bitirib qolamiz degan umiddamiz. Keyin ishga kirish qanaqa bo'ldi? Qayerda hozir faoliyatingiz? Frankfurtda Raiza Bank, o'sha DZ bankda dacherniy banklardan biri hisoblanadi. O'sha bankda ishlab kelmoqdamiz. Nima ish? Men u yerda o'zi o'qish
Doğrumda işləb yürgənmə, kassir bu deyidigən bəsə, şə klientləgə absoluqə xiləb, bankt produktlarını satkənməzə. Ondan ki, şu xoşı bitirgəndən ki, şu ştab kvartirəsi deyidigən bəsə, şətəkə kuçkəmizə, bu Frankfurtta joylaşkən, retail yönəlişidə, şu filialla bank avtomatlarını başqaramızə, monitoring deyidigən, şu funksiyaları var. Yoshligingizda endi orzu qilganmisiz bu yerlarga kelishni yoki nima reja qilganmisiz? Nima bo'lganmi yoki shunchaki ketdim men Germaniyaga o'qiyman deb ketganmisiz? Buni asosiy sababi shu bari tilni o'rganganim. Universitetda shu yurganimda kelajakda nima qilsammikan deb o'y kelgan. Shunda o'zimni bir chet elda sinab ko'ray degan fikr bilan izlanganman va universitetda topib, shu yerda topshirib kelganman. Sabab chi bari shu tilni bilganim bo'lgan. Shu bir qanaqadir ishonch bergan kelishga. O'z qayerda tug'ilgansiz? Nechinchi yil? O'zim 98-yilman. Toshkentda tug'ilganman. Toshkentda katta bo'lib. Toshkent tug'ilib qana Samarqandda paydo bo'lib qoldi. Mani odam Samarqandliklar. Shuning uchun hamma Samarqanddan Toshkentga kelib topshiradigan bo'lsa, men teskarisini qilganman. Konkurentsiya kamroq degan? Shu ma'noda, xuddi shu ma'noda. Toshkentga ham period qilgan, umumiy hisobda 7 ta universitetda o'qigan. Nechi yilda 7 ta? Hozir mana shu 7-sida o'qiyapman, almashtirib. Shuna desa bo'ladi. Qanaqa qiyinchiliklarga duch kelgansiz? Nimalardan o'tgansiz? Shular haqida ham bir gapirib bering. Endi ko'pchilikka oson tuyulishi mumkindirmi? Baribir o'zini qiyin taraflari bor kelganda. Avvalambor birinchisi bu kulturni farq desak bo'ladi. Bu yerdagi odamlar bilan gaplashishda, ishlashga, shu moslashib olish boshida ozgina vaqt talab qildi. Va ikkinchisi baribir O'zbekistonda o'rgangan til darajangiz eng zo'rini olib kelsangiz ham, bu yerda baribir boshqacha o'zining dialekti bor, o'zining o'sha gapirish usullari bor. Shunga o'rganib, boshida o'sha ko'nikib olishda sal vaqt kerak bo'ldi. Albatta, har bitta ishi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Buni albatta tan olishimiz kerak. Ayniqsa mana shu turib gapirsam, sizga bilmadim, menga juda ham qiyin bo'ldi, chunki mani shahlo-shahlo ko'zlarim ancha qisilib qoldi, shuning uchun ijozat tilab mana ko'zlarni taqib olaman. Ab bo'lmaysizmi? Yo'q. Masjidga kelmaysizmi? Yo'q. Yo'ni madaniyatga to'g'ri kelaman. Yo'ni madaniyatga to'g'ri kelaman. Xo'sh, bu yerdan hozir menchi mana kartoshkalarimizni hatto bo'ldik. Bo'sh ko'p. Şişe, karim. Bana ben sizin de doğru veremende. Tahminen fazla. Hazırım. Tahminen bana. Şimdi ben şimdi bana ben biraz verdi. Bozum. Evet. Demek ki biz kazan kebabımızı pişirişte devam etmemiz ve boş gel ne yapar? Koş, koş. Hoş. Dilşat Bey. Ne var? Hazır bizde juda ko'p sizga o'xshagan iste'dodli yoshlarimiz bor deb baribir. Bizani o'zbek iste'dodli yoshlarimizga nima deb maslahat bergan bo'lar? Albatta harakat qilib ko'rish kerak. Va endi keladigan o'sha nima narsalarga e'tibor berish deydigan bo'lsak, bu avvalambor o'sha qaysi davlatga borishdan qat'i nazar o'shani tilini o'rganish kerak, o'sha yetarlicha. Chet u xoh ingliz tilimi, nemis tilimi, boshqa til bo'lsa ham har bilib o'rgangansa kam bo'lmaydi. O'ziga foyda oladi yo zarar ko'rmaydi. Ingliz tilida qanaqasiz? Ingliz tilida gaplashamiz, kerak ishda. Xo'sh, tez-tez borib turasizmi O'zbekistonga? Germaniyaga kelganimga 4 yildan oshdi endi. Bir marta borib keldim. O'tgan yili endi ish o'qish tufayli yaro bo'ldi. Korona ham bo'lib qoldi. Shunga odam chiqisham qiynaldizlar. Ha, men pandemiya bo'ldi. Pandemiya. Chiqishga qiynaldiz. Aynan o'sha davrlarga to'g'ri kelyapti. Siz o'qishingiz, xuddi bitirishlarim o'sha paytlar edi. Qiyinchiligingiz yanada 2 barobar oshgandi bu holatda. Albatta. Lekin shunga qaramasdan siz o'zingiz oldingizga qo'ygan maqsadingizga erishdingiz. Nashukr. Xo'sh, demak, mana biz kartoshka va go'shtni to'g'ra bo'ldik. Endi esa meni nazarimda o'choqni boshiga o'tadigan vaqt keldi, do'stlar. Mana endi o'choqni yoqdik. O'zbekiston Club logotiplari chiqilgan O'zbekistonlik Food loyihasining o'choq va qozonlari bu
Qozon o'choqlari ne insonlar ovqat qilmadi. To'g'ri. Shoning katta-katta bizni vatandoshlarimiz, mashhur vatandoshlarimiz tanimasin. Yog'ni yaxshilab qizdirib olamiz do'stlar. O'zi menimcha hozir bu qozondagi yog'imizni qozon tagidagi o'tinlar va uning ustiga va tepamizda chaqnab turgan quyosh ham menimcha hozir yaxshigina qizdirib olsa kerak. Sizning kelajakdagi rejalaringiz qanaqa endi, Dilshodbek? Endi oldimga qo'yilgan maqsad bu birinchi magistraturani shu yil bitirib, xohlasa, keyin qattiqroq banklarga yanada topshirib, finans sohasida baribir ko'proq o'pti yig'ish. Anaqa oshirish. Moliya sohasi. Samarqandda ham shu yo'nalish bo'yicha o'qiganmi? Yo'q, chet tillari, jahon chet tillari institutida nemis tilini o'rganganman birinchi. Demak, magistraturani hozir o'zingiz sohangiz bo'yicha. Albatta, albatta. Chunki Germaniyada qaysi sohada bakalavrda o'qigan bo'lsangiz, shu sohada magistratura o'qishingiz mumkin. Xo'p, mavoda bu yerda hozir magistraturasini bitirganingizdan keyin boshqa bir Yevropa davlatlariga borib ishlash imkoniyati ham bo'ladimi siz? Albatta, uje hozir ham bor desa bo'ladi, chunki baribir Germaniyani diplomini olgan bo'lsangiz, o'sha bakalavrni olgan bo'lsangiz ham u butun Yevropada o'tadi va o'rtacha hisobda qarasa, Germaniyaning universitetlari boshqa Yevropa davlatlariga qaraganda sal balandroq ham turadi. Hammasini deb ayta olmayman, lekin o'rtacha hisobda. Ilm darajasi. Ta'lim darajasi. Xo'p, o'sha yo'l-yo'liqlarni aytingmi, misol uchun mana magistraturani bitirdi yoki bakalavrni bitirdi mana Yevropada, Germaniyadan yoki boshqa davlatdan. Keyin ishga kirish qanaqa bo'ladi? U o'zini o'zi taklif qiladi, to'g'rimi? Men rezyumesini yuboradi. Albatta, sizning rezyumingiz bu sizning yuzingiz desa bo'ladi, chunki mutlaqo sizni tanimaydigan va agar chet ellik bo'lsangiz, boshqa kulturadagi inson olib, siz oddiy misol qilib aytishim mumkin, bitta nemisni qo'yib, bitta boshqa millatni vakilini qo'yadigan bo'lsangiz, siz o'sha nemisdan yaxshiroq bo'lishingiz kerak. Tiliga keladigan bo'lsangiz, siz u darajada tilni bilishingiz iloji yo'q, u qanchalik yaxshi o'rgansangiz ham baribir qonida bor deydi-yu, o'zini ona tili bo'lgandan keyin. Siz shuning uchun boshqa tomonlama, shu nemisdan masalan aytinglar, ingliz tilini bilishingiz kerak, rus tilini masalan bilishingiz kerak va ishlagan bo'lishingiz kerak, o'zingizga sohangizga yarasha o'pit yig'gan bo'lishingiz kerak. Malaka qatdan kelganingiz unaqa ahamiyati yo'q. Siz o'sha nima o'sha korxonaga, o'sha bankkami, o'sha firmagami qanaqa foyda olib kela olasiz? Uni siz ko'rsatib isbotlab berishingiz kerak. Albatta, bu yerda o'sha CV ingliz tilida deydigan bo'lsa, ma'lumot nomingizni berasiz-da va undan tashqari butun olgan sertifikatlaringiz, ishlagan joylaringiz, tavsiyanomalar, universitetdanmi, oldingi ishlagan joyingizdanmi, o'sha narsalarni yig'ib va bitta kichkinagina ingliz tilida anshraybim deyiladi. Shu motivatsionniy pismo yozasiz, nimaga imni sizni shu o'ringa olish kerak. Xo'sh, demak, quyosh mana yuqorida, o'sha quyoshni tagida esa samolyotlar, vertolyotlar uchyapti, juda bir boshqacha bir mushit. O'zi men juda yaxshi ko'raman shu kartoshka qovurishni, bor. Yo'ldir. Quyosh ham qizdirib yubordi, menimcha bu yog'imizdan. 30 gradusdan baland bugun. Bizga nima bo'pti? Toshkentdagi 50-60 gradus bo'lganda 60 gradusda yashagan odamga 30 gradus gradusmi? To'g'ri. 30 gradus, 40 gradus, 50, 60, 70 gradusda ham o'choqni boshida issiq qaynoq choy ichib, ovqat qilamiz bizlar. Naqa kuchli xalqmiz. To'g'ri. Hozir kartoshkani qovuramiz. Sal rang kirsin, ozgina bir chiroyli rang kirgizamiz-da, keyin kartoshkani olib, keyin go'shtni, go'shtchilib, keyin birga pishiramiz. Juda tez pishadi. Faqat olov, eng muhimi olov. Xo'sh, demak, kartoshkalarimiz juda bir chiroyli rang, chiroyli tusga kirdi. Keling, buni laganga suzib oling. Mana kuni kecha yurtimizda yoshlar kuni bo'ldi, Dilshodbek. Bu yerda shunaqa bir nimadir tadbirli bo'ldimi? Yoshlar kuniga bag'ishlangan yoshlar yig'ildimi, bir nima qildinglar?
Na Frankfurt'ta Mart'ta o'zi konsulstada bir yoshlarni yoshlar yig'ilishuvdi. O'shanda o'zi maqsad shu 30-chiga bir nima edi? Germaniyada yashaydigan yoshlarning klubini ochish maqsadi bor edi va o'shani ochilish marosimi, marosimi 30-chida bo'lib o'tdi, 27-chida bo'lib o'tdi. 30-chiga moslab chunki ish kuni edi bu yerda. Parkda yig'ilib, oshlardan yeb o'tirdik. Yaxshi, ana demak, yurtimizda o'tkazilayotgan yoshlar kuni bizani O'zbekistonimizni shaxsiy bayramimiz. Mana chet ellarda ham shu O'zbek yoshlar kuni bayramini nishonlashibdi. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Ana. Shuna qamasin. Ha, kelamiz. Toshkent hozir yonayotibdi issiq. Ha, xabarimiz bor. Ko'rib turibmiz. Ko'chalarda yurib bo'lmaydigandek bo'lib ketibdi. Yodinglar, lekin mahalliy aholi unaqa issiqqa chidamaydi, lekin. Yo'q. Qaytib boradi. Bularda o'zi oxirgi shu 10 yil ichida temperaturalar oshib ketdi. Dunyoda o'zi oshib ketdi. Nemislar o'zi bunga ko'nikmagan, shuning uchun ularda shu atrof muhitni himoya qilish haqida mavzularni tez-tez eshitib turib shunga yarasha ishlar ham olib borishga harakat qilinmoqda. Nima ishlar olib borilyapti? Mana bizda misol uchun yaqinda qaror chiqdi. Ya'ni o'sha mana shu issiqni, salbiyonni oldidan olish uchun aholini, ya'ni sog'lig'ini himoya qilish uchun, ya'ni shu mashinalarni, plyonkalarni orqa, oldi, orqalarini tekin qilib qo'yish. Bemalol tartib urib, bemalol yurishsa bo'ladi. To'g'ri. Oldini ham qancha 1 yilga 2 million 300 mi shunaqa qo'ydi. Kecha bir voqea bo'ldi-da, shu yerda bittasi mashinasi bizga bu yerda mahalliy aholini mashinasi turgan ekan, parkingni sal qirib o'tib ketuvdik. Voy, muammo qildimi? Juda muammo qilib, u deydi, bu deydi, xullas, namuncha narsa bizda bir 200 ming 300 ming so'mga hal bo'ladigan narsa deb. Qancha 20-30 dollar bo'ladi? Shunaqa, shunaqa, shunaqa. 1200 yevro hisoblab bersa bo'ladi. Oh. Jinni qo'yamsizlar. Yer yechib berdim O'zbekistonga remont qilamiz. Olib kelgan. Qimmat bu yerda. Juda ham qimmat. U bunchalik nereal darajada. 1200 dollar emas, o'rtoqlar. Yevro, yevro. Ish haqqi qimmat bo'lganligi uchun narxlar juda baland. Xizmat ko'rsatish. Lekin bir tarafi bor ekan, nima bo'ldi deng? Ya'ni bu yerda mashina boshqarayotgan odamni deyarli barchasida, shoferlarda, demak, sug'urta bo'ladi. Bo'lish shart. Bo'lish shart ekan. Endi bizda ham bor-ku, lekin u sug'urta sistemasi menimcha bu darajada emas bizda. Bo'ldimi? Bo'ldi dedi, politsiya keldi. Bo'ldi, muammo qilmanglar. Bizanikini 1200 ni sekin sanayotdi shu joy. To'xtadi dedi, keldi dedi. 1200 olib qo'ydi dedi. Aqoydi. Sug'urta ham bormi dedi? Bor, bo'ldi. Sug'urta to'la beradi. Uch tarafi bor ekan. Foydali. Xalqasa 1200 ga yib qo'yardingiz. Endi sug'urta ham shunga yarasha ancha qimmat. Masalan, bu yerda sug'urtasi ham qimmat, to'g'ri, to'g'ri. Men bir o'zim bir mashina oldim. O'sha olganimda sug'urta mashinaning yarim puli chiqib o'tdi. Endi kichkinaroq boshida kelganimda mashina oldim. Arzonroq mashina. Sug'urta yarim bir chiqadi o'zi. 1 yilligi, agar 2 yil haydayman desangiz. 4000 ga oldim, shu 1200 to'ladim-da 1 yilga. Endi shu 3700 ga mashina tushibdi. Salkam yarim bo'lib qoldi-da. Qani? Qani? Keling, to'xtaylik. Shundan so'ngroq olamiz. Mehnat bo'lmay, polni tartibsiz. Hmm.
Sotdi bo'tdi, ovqatlar kutib turasizmi? Aynan bo'tdi. Da, Frankfurtda juda zo'r okalar bor, ular har doim yig'ilishib, kamida bir oyda bir o'tirish bordi. Choyxona deyamiz. Bir oycha bo'lib qoldi, bir chempionat o'tadi o'zi Germaniyada. Shu har bir shaharning o'zini komandalari kelib futbol o'ynashadi. Shu bu yil ham bitta stadionda joyini arendaga olib, kelib hamma yig'ilib osh qilinamiz deb targ'archilik ko'rib, katta qozonlarni olib kelib, O'zbekistondan qozonlar, go'shtlar kelib, guruchlar hammasini olib kelib, shu pishirilgan paytda yog' qizib ketibdi qattiqroq. Bunaqa bir taxtali joy o'ralgandi qozon o'rtasida edi. Olov baland bo'lib ketib, yonib ketdi-da, keyin bir nemis kelib, bilmasdan u yonayotgan joyiga suv sepdi. Yog'ga u battar qildi, keyin yog'ga suv sepdi. Yog'ga suv sepdi. Bilmaydi nemislar. Yana keyin bir aytinglar, boshqa ham yurtimiz kelib, qozonni tepdi, olov o'chiraman deb, yonidagi taxta yonib ketdi shu bilan. Bir esda qolarli chempionat bo'ldi futbol bo'yicha. Shuning uchun biz mana ichkariga kirmadik. To'g'ri. Tashqarida qilgan yaxshi. Havoda. Tuzni tepadan sepmaysizmi bunaq qilib? O'zbekcha qilish kerak. Tayyor bo'ldi. Oh, oh, gap yo. Ko'rinishga gap ta'miga ham. Faqat o'zi kartishga emas. Go'sht solingni. Endi buni nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Men o'ylashimcha yeyish kerak endi buni. Muzey-muzeyga olib kirib qo'yamizmi? Butun muzeylar ko'p ekan. Qissa bo'ladi lekin. Tomosha qilayotganingiz O'zbekistonlik Food loyihasi va biz xabaringiz bor chet eldagi muvaffaqiyatlarga erishgan hamyurtlarimiz bilan, hurmatli vatandoshlarimiz bilan ko'rishamiz va ularni hayoti haqida va mana shunday qudratli davlatlarga qanday kelib qolganliklari haqida taom tayyorlash jarayonida gaplashamiz. Bizning bugungi suhbatdoshimiz esa yosh iste'dod egasi va mana o'zini yosh bo'lishiga qaramasdan Germaniyaning eng yetuk katta kompaniyalarida, katta banklardan birida katta lavozimda ishlaydigan yosh hamyurtimiz Dilshodbek Umirov bo'ldilar. Dilshodbek, keling shu biroz mana shu ovqatga bir baho berib ko'ringlarchi, qani oling. Sizdan keyin. Yuqara ham qaynoq-qaynoq bo'lib quyoshdagida. Mana sizga gap yo. O'zbekistonni eslatib yubordingiz. Zo'r chiqdi. Vatanni sog'inuvmidingiz? Albatta. Sog'inamiz. Hurmatli bizni tomosha qilayotgan aziz muxlislar, O'zbekistonlik Food loyihasini kuzatishda davom eting, biz esa mana shunday chet elda katta muvaffaqiyatlarga erishgan vatandoshlarimizni sizlarga tanitishda va qolaversa o'zimiz ham mana shunday tanishishda davom etamiz va ovqatingizda ham davom etamiz. Albatta. Katta rahmat. Sizga rahmat. Omad. Xohlasa yana siz bilan menimcha ancha ko'rishamiz. Xohlasa, rahmat. Agon. Agon.